Davom etamiz. Toshkent viloyatida o'z avtomashinasida kuchli ta'sir qiluvchi psixotrop dori vositalarini olib ketayotgan kimsa ushlandi. Shuningdek, o'z juxorizori ichida giyohvandlik o'simliklarini parvarishlab kelayotgan qo'shtirnoq ichidagi dehqon fosh bo'ldi. Ma'lum qilinishicha, har ikki holat bo'yicha ham jinoyat ishi qo'zg'atilgan hamda tergov harakatlari olib borilmoqda. Muxbirimiz Elyor Go'rog'liyev tezkor tadbir tafsilotlari haqida so'z yuritadi. Giyohvandlik vositalari savdosi bilan shug'ullanish yoki uni o'tkazish bilan bog'liq harakatlar og'ir jinoyat. Bunda nafaqat iste'mol qiluvchining o'zi, balki uning yaqinlari qo'yinki, jamiyatning boshqa a'zolari ham birdek jabr ko'radi. Ammo afsuski, ayrim kimsalar zahri qotilning qotilligini bilgani holda shu illatning domiga tushib qolishmoqda. Yaqinda esa Toshkent viloyatining Chinor yo'l patrul xizmati maskanidan Farg'ona Toshkent yo'nalishi bo'ylab o'tayotgan Spark avtomashinasi orqali ana shunday insonning ongi shuuriga salbiy ta'sir ko'rsatadigan kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini olib o'tish holati aniqlandi. Ohangaron tumanida joylashgan Chinor yo'l patrul xizmati maskanida Spark rusumli avtomobilning mana bu kabi havo filtrlari orasiga kuchli ta'sir qiluvchi psixotrop dori vositalarini yashirib olib o'tmoqchi bo'lgan shaxslar tezkor xodimlar tomonidan fosh etildi. Holat yuzasidan yo'lovchi va haydovchiga nisbatan Ohangaron tumani ichki ishlar bo'limi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalariga asosan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Shuningdek, Toshkent viloyati bo'ylab giyohvandlikning har qanday ko'rinishiga qarshi keskin va murosasiz kurashish ishlari davom ettirilmoqda. Xususan, Qoradori 2022 doirasida Qibray tumani Turkiston mahallasida yashovchi 1972 yilda tug'ilgan fuqaroga tegishli makkajo'xori ekilgan yer maydoni xolislar ishtirokida ko'zdan kechirildi. Ko'zdan kechirish davomida fuqaro yer maydonida makkajo'xori bilan birgalikda jami 16 tup marixuana giyohvandlik o'simligini ekib parvarishlab kelayotganligi tuman ichki ishlar bo'limi tezkor xodimlari tomonidan aniqlanib, qaror protsessual tartibda ushlandi. Hozirda holat yuzasidan fuqaroga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.